yomonlikda bir yaxshiligi ham bor. Yaxshiligiki, yangi shahar, yangi rayon, yangi ko'cha, yangi mahalla, yangi obod qishloq quramiz. O'zingiz ham qarab turmaysiz. Siz bor. Rahmat. Kim qurib berdi? Qaysi? Ichizdagini hammasi aytolmadik. Aytdik. Xudoga shukr. Hamma yog'imiz yangi qilib berdi. So'zlar juda ham ko'pdi, lekin chiqmayapti. Real history, a historical time. Haqiqiy vatanparvar insongina qila oladi.